Assalomu alaykum, Elmurod Tuz kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun biz video съёмка larimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida yangi obunachimiz Tojiboy akamizni xonadonlariga keldik. Tojiboy aka, hormang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Siz nazaringiz yaxshi? Ishlaringiz bo'lyaptimi? Ha, yaxshi. Qo'ylar kutib oldingizmi? Ha, xudoga shukr oldim. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, Tojiboy akam bizni kanalimizda yangilar, o'zimni qo'shnim bo'ladilar. Xudo xohlasa, mana shunaqa qo'ylarni, zotli qo'ylarni yaxshilardan olib keladilar. Endi birinchi marta chiqaryaptilar. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Qo'ylar zo'rdan chiqadi, akalar. Tojiboy aka, nechta bor bugunga? Bugungi bir ikki partiya bor. 2 partiya bor, a? Ha, faqat zot bor. Gap yo'q. Partiya bor. Akalar, mana qo'chqorni qaranglar, jonivorni go'zalligini. Hurmatli obunachilar, videoni cho'zmasdan bu qo'chqorlarni tez-tez ma'lumotlarini berib o'tishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Bugun haftaning yakshanba kuni, 25 may, akalar, 2025-yil. Mana qo'chqorni qaranglar, akalar. Bo'lmasam videolarimizni boshladik. Jonivorda, akalar. Стойка sini qaranglar. Buni tishi qanaqa endi? Eshakka endi chiqdi yaqinda mana. Eshakka o'tdi jonivor. Eshakka endi. Mana, akalar, bu eshak ekan jonivor. Eshak. Lekin, akalar, o'ta gigantidan qo'chqorni qaranglar turishini, akalar. Стойка sini qaranglar jonivorni. Maza tomosha qilgingiz keladi jonivorni. Bu simjun ekan, a? Ha, simjun. Bo'yinlari mana, akalar. Sulaydigan sortlardi. Sulaydigan sortidan mana bu. Xolos, o'zlaring ko'rib turibsizlar, quyoshda yaltillaydi jonivor mana. Qulog'i butun shekilli. Qulog'i butun, ha. Mana, akalar. Mana Qirg'iziston tamg'asidan bor. Qirg'iziston tamg'asidan. Gap yo'q. Gap yo'q, akalar, mana qo'chqorni qaranglar jonivor. Ikki tish qo'chqor. Tushlari mana, oyoq kengliklari, akalar. Hamma yo'g'ini ko'rsatamiz, mana oyog'i. Dumbalari ham tikka dumba, akalar. Pichilib ketmaydi. Baholi akalarimiz ko'plar so'raydi. Pichilmaydiganidan bo'lsin deydi, akalar, mana. Xudo xohlasa, qo'chqorni gazi bor. Mana qaranglar, mana tepadan olib qo'yaylik. Mana, akalar, mana shu qo'lim 22. Yuzdan ko'raverasizlar mana. Jonivor yetmayapti. Tojiboy aka, endi buni yeb ichishlari qanaqa endi, aka? Yeb ichishlariga 10 kunga garantiya. Bir 20 kundan o'tdi. 20 kundan uyimizda sinovdan o'tgan. Ha, 20 kundan o'tib kelganiga. Sinovdan o'tgan qo'y, sinovi bor. Gap. Yana bir hafta garantiyasini berasiz? Xudo xohlasa, garantiyasini beramiz. Yeb ichishiga garantiyasi bor. Gap yo'q. Akalar, mana qo'yi qo'shgani bo'lsa, bosaveradigan joyga keldi. Bular доставка lari qanaqa bo'lyapti endi, Tojiboy aka? Доставка lar Samarqandga chiqdi. Samarqandga sizga qilib beryapsiz, a? Ukasi bor. Gap yo'q. Bo'lmasam, Tojiboy aka, buni narxi nechi pul endi, aka? Narxini gapiringchi. Hali gollar pollar qo'ymaylik, bu so'ngga qo'yib qo'yaylik, kelishdi. Ha. Siz haligingizda yangimiz, obuna. Kanalda yangisi, xudo xohlasa, narxlar yo'lda qilib berasiz. Rak bosib tursa, buni yo'lida qilib beramiz. Gap yo'q. Hech Siz obunachilaringizga. bo'ladigan qilib, tortishmaydigan qilib Bo'ladigan ayting. qilib aytib qo'yaylik. Bo'ladigan qilib. Ha. 9 million so'm. 9 million, ha? 9 million so'm. Доставка si 10 ichida. million haligi доставка si ichida. Shunda uyiga boradi. Pulini sanab hali qilaveradi qo'ydi. Gap. Endi Tojiboy akam deydi, hech kim aytgan sotmagan. Telefon qilsa, misol uchun, qayerga o'tib berasiz? Chexiyani qilib beramiz. Gap Siz obunachilaringizga Chexiyani o'tib beramiz. Birinchisimiz u. Xudo xohlasa, akalar. Rak Mana. bosib tursa bo'ldi. Xudo xohlasa, telefon qilsalaring, Xudo xohlasa, kelishsa u beradilar. Hech kim aytgani sotmagan. Hmm. Bemalol telefon qilib chiqaverasizlar. Qo'ydi, Endi hamma keyingi yo'q, darslar. Buni bo'yni aytmayapmiz, bo'yi nechi? Bu bo'yi buni 94, 90 ga olish olsin. 90 plyusga olinadi. Ha, erta borganda hijolatli qilib qolmasin. Gap yo'q. Hali qilib uzunlig'i ham shu bir xil. Akalar, mana реальный oladiganlar bo'lsa, telefon qilsalaring, o'lchab ko'rsatma beraveradilar. Uzunligini ham, bo'yini ham. Vosita bor shu nomerlarga. Ha, uzunligi, akalar, 1 metrdan o'tadi. O'zi ko'rinib turibdi, metr yo'q ekan hozir. Gap yo'q. Endi keyingilarni bor. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyasiga puli arzondan bo'lsin degan obunachilarimiz uchun, akalar, puli yengil qo'chqorlar, akalar, mana. Soni 2 dona. Bemalol o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Videoda qanaqa ko'rinadi bilmadim, lekin qo'ylar, akalar, yirik qo'chqorlar. Jonivorlar, mana shunisi qora ekan. O'ta uzun ekan, akalar, uzunligini qaranglar jonivorni. Buni qulog'i ham o'ta uzun ekan, a? Ha, qulog'i ham 20 Garbonos qaranglar, akalar, garbonos jonivor. O'ta boshqacha ekan. Bular yoshlari qanaqa, tishlari? Bunisini kishak. Bunisi kichik. Qani? Ha, ikki tish. Bunisichi? Bunisi qo'zi hali. Bunisi qo'zichoq ekan. Hmm. Endi ko'tar ekan, a? Ha, eshak. Gap yo'q. Bo'y basti qanaqa bo'ladi endi? Va bo'ylari 85 plyusga olish olsa, 85 dan 85 baland plyusga olaveradi. 85 plyusga olish oladi. Gap yo'q, mana. 85 dan baland, lekin 85 periska olinaveradi. Tojibek aka, buni endi uzunligini ham o'lchaganmisiz? Uzunligi ham mana shunaqa, 90 dan uzunroq. Uzunligi ham 90 periska chiqaveradi, xudo xohlasa. Ya, akalar, ishqibozlari bo'lsa, telefon qilsang, o'lchab ko'rsatib beradilar. Tojibek aka, bular narxini ayting endi. Bular ikkovsini bir joyga oladigan bo'lsa endi 12,5 million deymiz. 12,5 million. Ha, yakka yakka olishadigan bo'lsa, 6 million, 6,5 million so'm. 6 million yo 6,5 million so'm akalar, mana. Telefon qilishaveradi. Qurbonlikqa bo'lsa ham akalar, xudo xohlasa qurbonlik yaqin, telefon qilaverasizlar. Kelishib beradilar narxini akalar. İşte. Endi yana boray. Mana ikki dona bor. Endi keyingilar navbat. Shu tomon qo'yibdi. Akalar, mana keyingi partiyasiga Hisori qo'chqorlar akalar. O'ta polvon qo'chqorlar ekan akalar mana. Haqiqiy ayiq polvon bilan kurashadiganlardan ekan mana jonivor. Tojibek akam erang ushlab turibdilar qo'ylar bor. Hansiratib qo'ygan jonivorlar. Qo'ylar video qilamiz dedik, bo'lmadi akalar. Chevrikoyroq qolgan. Dumbar azizlari tepasigacha ekan mana akalar, mana qaranglar jonivorni. Ikki dumba bo'yrini. Oyoqlari o'ta baquvvat, mana qaranglar. Baquvvatligini oyog'ini. Jonivorlar. Mana akalar. Kalla boshlari. Гребонос lari bor. Ikkalasida ham mana. Ish qanaqa ekan, Tojibek aka? Endi tushyapti. Qani? Chindan. Shakka endi o'tyapti ekan. Unisichi? Unisi shakka o'tib chiqdi pashta. Bu ham tushyapti. Ha, bunisi chiqib bo'ldi, pashti. Unisi past chiqib qolibdi mana. Endi chiqdi bunisi. Gap yo'q. Kalla boshlari ham o'ta katta akalar. Quloqlari ham 20 mashina. Quloq 20 santimetr? Ha, 20 santimetr. O'lchanganmi? O'lchangan mashina. Gap yo'q. 20 santimetr quloqlari. Qulog'i 20 santimetr akalar mana. Tojibek aka, videoni cho'zmaylik. Bu narxi necha pul qilib berasiz endi? Ikkalasini bir joyga olsa, boladan qilib aytib qo'yaylik. Bo'ladigan qilib aytingchi aka. 15 million so'm deyman. 15 million, ha? Bir joyga ikkalasini olsa, ikkosi ham Hasan Husan o'zi anaga. Hasan Husan, egizi ham ikkalasi. Ikkalasi ham ikkalasi. Gap yo'q. Ikkalasi ham bitta qo'ydi bolasi. Joni sog' bo'lsin. Bitta olaman desam sotaverasiz? Ha, bitta olaman desam sotib- Kelishilgan Ha, holda. Kelishilaveradi. Haligisi yo'q. Xudo xohlasa. Ikkalasi ham bir xil. Ikkalasi ham bitta hali qirg'izdan o'tib tushgan. Endi bittani olaman desam, shu 7,5 millionga ketaveradimi? Ketaveradi. Gap yo'q. Siz obunachilarimiz ketaveradi. Haligi qilsa yo'q. Hurmatli obunachilar, Tojibek akam xudo xohlasa yo'lga yuradigan odam, telefon qilsalaring yana kelishdi beradilar akalar. Hech kim aytgandek sotmagan. Telefon aloqaga chiqarasizlar. Video съёмка larimizda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.